Assalomu alaykum hammaga, hurmatli Shavot Avto kanali barcha do'stlar. Bugungi reklamamiz turar joy bo'ladi, do'stlar. Kimda kim turar joy izlab yurgan bo'lsa, do'stlar, dacha qilaman, bir choyxona qilaman, bir chetlikka borib o'zim bir zo'r etib yoki bo'lmasa shola ekanman, mol boqaman deydigan obunachilar bo'ladigan bo'lsa, shunday narsa izlab yurgan bo'lsa, do'stlar, shu yerda zo'r место topib qo'ydim sizlarga. Hozir batafsil ma'lumotini ko'rsatib o'taman. Bu, do'stlar, Shavot tumani, yuqori Kirov deb aytiladi. Hozir hamma yerini ko'rsatib o'taman. Yuqori Kirov, Qumyob mahallasida joylashgan, do'stlar. Yana, hurmatli obunachilar, endi buni Xorazm shavotliklar biladi. Bu Beyopi deb aytiladi. Yana shu Beyopini bo'yinda ko'na Urganch yo'li, ana ko'na Urganch yo'lidan avtomobillar ham qatnab turibdi. Shu yerga bir ko'pir qo'yib bersangiz, вообще yaqin ko'na Urganch yo'li, ana Urganch yo'lidan avtomobillar o'tib ketib turibdi bu yerda. Yana yuqori Kirov desa, hamma biladi buni. Yuqori Kirov, Qumyob mahallasida joylashgan, do'stlar. Yana suv bor, свет bor, gaz ham bo'lgan oldin, lekin hozir gazni shu uydan olib kelib qo'ygan ekanlar. Hozir trubasini olib ketganlar. Xohlasangiz, gaz tortsangiz ham mumkin, do'stlar. Yana bu yer bemalol ish yo'ldan kelsangizlar bo'ladi. Yana xullas, ekin maydoni, do'stlar, ekin maydoni 2500 kvadrat, ekin maydoni 2500 kvadrat, lekin turar joyimiz 600 kvadrat, do'stlar. Полностью misol 3000 metr kvadrat yerda joylashgan, lekin вообще zo'r место ekan, do'stlar. Qarang, shola eksangizlar ham bo'ladi, bug'doy eksangizlar ham bo'ladi, mol boqsangizlar ham bo'ladi, do'stlar. Mikrofonimiz qolib ketibdi, ozgina shamol bo'lib joylashtiringizlar. Endi bu yerga ko'p vaqtdan beri odamlar kelib yashamagan, shuning uchun ozgina bir betartib bo'lib turibdi. O'zingiz olsangizlar, kelib taxlashtirib berasizlar. Lekin bu yerda, do'stlar, xohlasangiz, choyxona qursangiz ham bo'ladi, xohlasangiz, shola ekib, mol boqib, fermaxona qilsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz, uy etib yashasangiz ham bo'ladi. Turar joy 3000 metr kvadratda joylashgan, do'stlar. Buni shu joyni burchaginacha, shu joyni burchagina bu yoq tarafi sotiladi, bu yoq tarafi sotilgan ekan, boshqa bir odamniki. Xohlasangiz, bu yer ham sotaman deydi. Oddiy общий qo'shib olsangiz bo'ladi, общий qo'shib olsangiz, 5000 kvadratdan ham ulug'roq yer maydoni ekan bu, do'stlar. Hozir bir qator adreslarini, yo'llarini ko'rsatib beraman. Mana bu yoqini bo'yindan kelasizlar, xohlasangiz, bu yoq tarafdan kelsangizlar ham bo'ladi ekan. Xullas, ekranni pastida nomer qoldiraman, bemalol telefonlashib, bu yerni ko'rib olsangizlar bo'ladi. Xullas, hozir bir qator ko'rsatib o'taman. Bu yerda yana свет kelgan, полный свет kelgan, xohlasangiz, uch faz свет kelibdi bu yerdan. Xullas, zo'r место, do'stlar. Yana ko'na Urganch yo'lida unda quduq ham bor ekan, yer quduq deydiku, suv ham bor ekan, buzdim ekan suv ham конкретно. Xullas, hozir bir qator ko'rsataman. Yana yer maydonlari zo'r. Yana bu yerga полный shol ekib qo'ygan ekanlar, do'stlar. Sholi вообще конкретный, sholi ham zo'r bo'lib turibdi ekan. Yana bu yerda bemalol buni buzib tashlab, o'rnina новый tozadan qo'yxona qursangiz ham bo'ladi. Bu yerlarga shol ekib qo'ygan место lar. Yana bu yerimizda zakash, zakash bor ekan, do'stlar. Bu yerda bemalol qarmoq qurib, baliq tutsangiz ham bo'ladi. Полный прямой bu yoqdan kelgan suvni tortib oladi ekan. Ozgina shamol bo'lib turibdi. Yana yer ham zo'r ekan. Yana ko'rganlaringiz, shol ekilgan avval, o'sha sholini poyalari turibdi. Yana столба kelgan, свет ini qirqib qo'yibdilar ubesalar. Hozir ichi ilik ekan, buni ichi ham tuzalib turibdi deydi, do'stlar. Bemalol kirib ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda yana tut bor ekan qadimgi. Xullas, bemalol mashinada kirsangizlar ham bo'ladi bu yerga. Bu yerda to'xona bo'lgan avval. Xullas, bu yerda zo'r yashaganlar, endi hozir o'zlari shara ko'chib ketganlar, shuning uchun bu yerni. Sotsa 42 g'alla. Bemalol orqa taraflaridan ham здания lari bor. Molxona bo'lib turgan. Xohlasangiz, buni tekizlab tashlab, tozadan solasizlar. Полный gaz trubalar ham yotibdi. Gaz bo'lgan, hozir yo'q lekin. Bir qator hozir eshiklar qulf bo'lib turibdi. Ocholmadik, kalitlarini topolmadilar. Ichini hozir ko'rsatamiz. Agar yine pol qilingan, pollari законный, потолок bor, eshiklari bor. Xullas, ichi yoqlar ham shunday, pol, потолок bo'lib turibdi. Hamma yeri. Endi hozir olaman degan obunachilar bo'lsa, ichondan reshotkalar qo'yilgan, reshotka narsani tashlarlar. Olaman degan obunachilar bo'lsa, bemalol kelib o'zingiz egasina telefon urib olishingiz mumkin. Yana ko'pchilik ko'p vaqtdan beri kelinmagan. Yana molxona bo'lgan bu yer avval. Hech so'z yo'qmikan? Mana bu ham ekin maydoni, do'stlar, o'tasizlar. Mana bu yoqlar ekin maydoni. Полный olib shol eksangizlar bo'ladi, do'stlar, sholi. Bu orqa tarafida, ya'ni oldindan ham bu 2000 metr kvadrat, old tarafidan ham bu. So'vitlari bor, zekesh bor, yop bor bu yerda, do'stlar, yana shu cheldan bu yon tarafi. Bu здания bo'lak, bu здания bo'lak, aryan tarafdagi. Shu здания dan bu yoq tarafi sotiladi, do'stlar. Yana bu. Bu yerda, do'stlar, pulingiz bo'lsa, olib turib, shuni olib turib, do'stlar, olib yig'ib tashlab, choyxona solsangizlar ham bo'ladi, fermaxona qilsangizlar ham bo'ladi. Mana zo'r место lar, do'stlar. Bu yerda narxi, do'stlar, 25 ming dollar aytilib turibdi. 25 ming dollarga 3000 kvadrat turar joy, do'stlar. 3000 kvadrat yana. Urganch yo'li bu. Onda qizil shipilli uy, уже ko'na Shavot, Urganch yo'lini ustida joylashgan. Yuqori kirib, o Damas keladi mana. Уже ko'na Shavot, Urganch yo'li. Bu Beyapi deb aytiladi, уже bilasizlar, suvni turishini qaranglar, suv ham bor. Suvdan muammo yo'q. Sholi, bug'doy, har xil poliz ekinlarni ekaverasizlar. To'lib turibdi. Mana. Suv kelganni sho'ra keladi. Nasos bor. Xullas, osfalt bo'lgan. Mana bo'yi, bu yon tarafi bo'lmagan lekin, bu yon tarafi еще bir ko'prik qurib bersangizlar, прямо o'sha yerda o'tsangizlar ham bo'ladi. Lekin hozir o yerdagi ko'prik aylanib ketish kerak. Agar shu yerda ko'prik qurib bersangizlar, прямо o'tsangiz ham bo'ladi. Shavot, Urganch yo'li, mashina o'tib turibdi. Unda quduq ham bor ekan, yerdan chiqadi u. Buz ekan suvlar ham. Xullas, shuningdek yer, do'stlar. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, do'stlar. Shuningdek joy izlab yurgan obunachilar uchun kerak bo'ladi, do'stlar. Men ina olaman, shu yerda bir choyxona solaman yoki bo'lmasa shu yerda fermaxona qilaman deydigan obunachilar bo'lsa, do'stlar, yo ishlab chiqarish, har xil narsa qilsa bo'ladi bu yerda, do'stlar. Shuning uchun like bosamiz videoga, kommentariy yozib, tarqatib tashlaymiz. Bir qator ekranni pastida nomer qoldiraman, egasini nomerini, bemalol telefonlashib olaverasizlar. Zo'r место bo'lsa, narxi 25 ming dollar aytib turibdi, kelishib beradi, do'stlar. Bemalol olsangizlar bo'ladi. 3000 kvadrat metrdan ko'p, do'stlar, turar joy, noturar emas, turar joy, do'stlar. Hammaga omad, do'stlar.